20 million so'mga bitta egazak, bitta alohida qo'yim. Hoji aka, videoni oxirigacha ko'ring mana. 4,5 millionga bor u. Inalari ham toza qo'ydi, ha. Ikkita qo'y chiqarib beraman dedimmi? Mana shu Ikkita qo'y, aka. Ha. Bu doridan. Xudo xohlasa maza qilishadi. Ota-onasi zo'r qo'yiladi. Bittadan like bosib qo'ysin shu kanalga. Xudo xohlasa mana 4,5 millionga ikkita aytganimizdek. Narxlar sindirishda davom etaverasiz aka, xudo xohlasa. Like bossin, tamom. Tez aloqaga chiqinglar. Bunaqasi kam keladi. Ochig'ida o'zimizga ham ora-churada kelib qoladi. Nurullo, ikkitadan, uchtadan to'qadan qo'ylar bor-u, Ha. Buxoriskiy. Qora quloq. Qora Mana quloq. qo'ylardan olib keldik. Zo'rroq qo'yiladi, Ha, xudo xohlasa. Xohlasa maza qilishadi. Narxini Obunachilar ham shunday arzon qilib berasizmi? Arzon qo'yib beraman. Nurullo, obunachilar shunday kirganda bittadan like bosib qo'yishsin. Assalomu alaykum, qadrli YouTube ishqibozlari, qo'y, chorva, qo'chqor ishqibozlari. Akalar, xudo xohlasa bugun hafta kunimizga juma, 23 yanvar. Video syomkalarimizni Tepaqo'rg'on qishlog'i, Namangan tumani Tepaqo'rg'on qishlog'idan video syomkalarimizni olib boryapmiz. Xudo xohlasa bugunga 4 parta chiroyli, puli ham arzon arzonidan chiqarib beramiz. Toza elita, eng zo'rlaridan kelgan akalar, qo'y turishiga baho beringlar. O'ta ham zo'rlaridan. Xudo xohlasa hammasi zo'r. 4 parta chiroyli qilib video qilamiz. Videoni oxirigacha ko'rib, videoni shunday ko'rishingizga akalar like bosib, havas qildim deb kommentariyaga shunday yozib qo'yinglar. Hammani uyidan shunaqa qo'ylardan 100 ta 100 ta, 200 ta 200 ta baxshida nasib qilsin. Akalar, xudo xohlasa birinchi partiyamizga yana hammasi urg'ochi qo'zlar ekan. Mana qo'ylar bir baho beringlar. Rahmatjon aka, bunaqalarni qaydan topib keldingiz? Yaxshimisiz? Assalomu alaykum obunachilar. Zo'msizlar. Ha, Xudo rahmat. xohlasa bugun 4 partiya qo'y chiqarib beramiz. Xudo xohlasa narxini ham yengil yengil qo'yib beramiz. Narxi ham yengil. Ha, xudo xohlasa. O'tda ham sifatlaridan, tiniqlaridan kelibdi aka. Toza qo'ylar olib keldik Nurullo bu safar. Bo'ldi akalar. Kashtanlarni qarang. Akalar mana. Toza tojik порода bular. Xudo xohlasa akalar o'ta ham zo'ridan tojik порода, hammasi udar Hammasi ekan. qo'zichoq. Qo'ylar qaranglar. Uzmog'i. Pashт qulog'i ham butun ekan, ko'pini. Pashт Nurullo. Pashт Chetchada yeni bo'lishi mumkin. Ha, bitta ikkitasi eni bo'lishi mumkin, qolgan hammasiniki but-butun akalar mana qo'ylarni yurishiga Yerga tushsa hamma yo'q. muammo qilishmasin. Ikki haftagacha garantiyasini beramiz. Bo'ldi aka, gap yo'q. Xudo xohlasa qo'ylaringiz haqiqiy tiniq, eng zo'ridan ekan. Juni qarang, o'ta sinjun Mana qo'ylar. junga hammasi qirra jun ekan akalar mana. Ayniqsa o'ta zo'r ekan. O'ta ham zo'r ekan mana. Mana bunisi ham o'ta udar ekan, ikkalasi ham. Jonivor. Mana Bittalasi qo'yni qo'ysangiz qarang. keyin ko'rinadi qo'ylar, uni qarang. Qo'yni qarang. Polvonlar. Tagi sirpanchiligiga akalar qo'ylar o'zini ko'rsatmayapti. Biz aytgandaqa, siz aytgandaqa yurmayapti. Lekin qo'ylarni yeb ichishga hamma yo'q garantiyani beramiz. Quloqlari ham haqiqiy shalpon quloq olgan. Qiziqqanlar aloqa ko'ringlar, xudo xohlasa. Nechta buni soni aka? Bu Birinchi soni partiyaga. Nurullo 11 dona. Akalar, birinchi partiyamizga soni 11 dona ekan. Xudo Yosh xohlasa. oyligini ham aytib ketaylik. Yosh oyligi qancha? Nurullo 12 oylik bo'lgan. 12 oylikka Hali o'tgan ekan buzmagan akalar. lekin. Tish buzmagan ekan hali. Endi rosa tish buzishga kelgan qo'ylar. Qo'chqorga qo'shishadimi, qo'shib yuborsa o'zlari bilishadi, lekin qo'chqor qo'shsa tayyorda bular. Qo'chqorga qo'shgani tayyordan akalar, so'raganlar juda ham serobida obunachilarimiz. Xudo xohlasa zakazga olib kelsa qo'ylar buni qo'ydi qarang. Kalla boshini ham qarang. Haqiqiy elita sovla boqaman deganlar telefon qilinglar mana aka, qo'ydi qarang. Dumbasi ham o'ta ham cho'tka Nurullo ekan. bular bo'yvasti bor-u. Bo'ylarini aytchi. Tas etib ketaylik kanalni qo'ylar ham suqotmasin havo. Bo'ylarini aytsak, tasda bo'yini, yoshini aytamiz, narxini shunday aytamiz. Yoshini dedik. Bo'yvasti Nurullo 80 plyusga olishaveradi. 80 plyusga olishaveradi, Ha, olishaveradi. xotirjam hammasini. Ha. Ha, hammasini. Xudo xohlasa akalar mana Telefon 80 plyusga qilishadi, telefon olavergansizlar. o'lchab beramiz agar. Kerak ham yozishsa, tasdiq o'lchab beramiz. Telefon qilsalaring o'lchab bergan mana hamma kalla boshdan o'ta ham toza ekan qo'ylarni ko'ringlar. Haqiqiy go'zalidan boqaman deganlar aloqa chiqinglar mana hammasini dumbalari tikka. Birorta yotgan dumbasini o'zim ko'rmadim ochig'i, tepasida turibdi. Bunaqa qo'zi hali kelgan yo'q edi ochig'ida, endi keldi qo'ylar haqiqiy. Mana o'ta ham go'zal ekan. Aka bularni ko'p vaqt cho'zmasdan narxini tas-tas aytaylik. Uni narxini tas aytay, Aslida obunachilarimiz bor-u. Tas aytamiz, narx chiqaramiz-da. Narxini To'rt yengil ming. bitta ayting aka, tiniq qilib ayting ammo. Narxini Samarqandgacha Nurullo Ha. 5 million 800 mingga yetkazib beraman. 5 million 800 ming so'mdan mash qo'yiladi. Akalar mana haqiqiy men 6,5 million deylar deb o'yladim. Mana akalar qo'y dummasini ko'ringlar. Mana. Bo'lsa shunchalik akalar, sog'liq bo'lsa shunchalik. Ashaqa ham yurasinchi bunday ko'raylikchi. Akalar 5 million 800 ming so'mdan optimiga bir joyga ketaverar ekan. Xotirjam. Xohlagan YouTube kanallarga xohlagan halinga solishtirib ko'ringlar. Telefon 5 800 qilish ham sunnatiga umid 000 beramiz aka. Aytganimiz o'qimas, sunnatiga Akalar. bo'lsa ham. Telefon qilsalar yana o'tadigan joyi bor ekan. Оптом ga olgan. Tanlab qanchadan bular aka? Tanlab olish bular 6 milliondan. Tanlab olish Tanlab olishaveradi 6 million. Xohlaganlar. Tepasi kelib ko'rishaveradi. Akalar. Akasalar tashlab beramiz. 8 000 so'mdan plyus bitta olsangiz ham, ikkita olsangiz ham akalar, haqiqiy hamma terilgan qo'zlar ekan. Keyingi paytlarimizda qanaqalardan bor aka bugungi? Bu yengillardan chiqadi. Nurullo Bugungi. oxirigacha ko'rishsa bor-u, ikkita ham 4,5 millionga chiqarib beramiz. Ikkita ham 4,5 millionga chiqarib Toshkentgacha berasizda. Доставка si ichida chiqarib beraman. Bo'ldi aka. Ikkaza, uchaza qo'ylardan bormi yana? O, noyoblardan Uchaza bir rosa bor. so'rashdi. Videoda oxirigacha ko'rishsa noyoblardan chiqarib beramiz. Ekizak, bitta tuqqani bor, chiroyliqlari. Tiyasham qo'chqor ham bor aka. Bo'ldi aka, xudo xohlasa. Aloqa chiqishlar bemalol qo'ylar ko'ringlar. Haqiqiy go'zal ekan. Bo'lmasam akalar, biz keyingi partiyamizga o'tamiz. Videoni diqqat bilan maza qilib tomosha qilinglar akalar. Mana tashqarilar ham sovuq bo'lyapti. Mana qor yog'di. Xotirjam uyga bitta choy damlab olib, tepasiga kelib, shuni ko'rib, maza qilib, buni yoqdi deganlar uyingiz oldiga yetkazib berish xizmatlari, доставка xizmatlari bor. Aloqa chiqib ko'ringlar bemalol. Bo'lmasam keyingi partiyalarga o'tamiz. Hurmatli obunachilar, keyingi partiyamizga o'ta ham чётки zo'rlardan. Akalar, mana ash qo'ylardan ozgina kichikroq почти teng akalar, bo'yi ham hamma yog'i чётки. Yosh o'ynaga порода lari bir xil, Nurullo. Порода lar. Aslida Rossiya qiladi, shuning uchun sal terib qo'ydik, Nurullo. Mana qo'ylar tur. Aha, durust, qo'ylar turishini qaranglar akalar. Hammasi shasht o'ta baland ekan akalar qo'ylar. Mana, a jonivorlar mana yurishini qaranglar. Haqiqiy go'zal ekan bular ham. Akalar, aloqa ko'ringlar. Bugun o'ta ham noyob zo'rlardan kelibdi haqiqiy mana. O'ta ham go'zal ekan. Soni nechta aka buni? Soni, Nurullo, 10 dona. Yosh oyligi qanaqa bo'ladi Yosh oyligi aka? bular aka 12 oylik aka. Akalar, Buzmagan variantidan. bular Просто ham- chacha kichikroq. Yosh oyligi 11-12 oylik atrofida ekan. Narigi qo'ylardan oylik Yo'q, oyiga farq qilar ekan xolos akalar mana. Qo'ylarni qaranglar. Haqiqiy o'ta ham udar ekan, noyobidan ekan. Shunaqalardan so'raganlar o'ta ham ko'p edi. Men qo'ydim mana qarang. O'ta tikka ekan haqiqiy. Bular narxini o'ta arzon qilib beraman deyaptilar. Endi narxini eshitamiz. Yosh oyligini aytdik, bo'ylarini aytdik, ya, sonini aytdik. Soni nechta? Bular soni 10 dona, Nurullo. Soni 10 dona bir kishini qo'ygan Bular ekan bo'yi akalar. Nurullo o'sha 80 plyus minusga olishadi bular. Bularni ham 80 plyus minusga oshaveradi. Oshaveradi. Mana buni qo'ylar ham 80 plyus chiqaradi haqiqiy. Akalar, telefon qilsalar, biz videoni ko'p cho'zmasdan bo'yini Telegramdan telefon qilsalar olaman degan odamlar So'rab qilmasin deyapsiz, Nurullo endi Ha. sovuq bilib turibsiz, o'zingizdan ko'rib turibsiz. Olaman deganlarga o'lchab beraveramiz. Beramiz, behijolat telefon qilish. Bo'ldi aka, xudo xohlasa. Mana qo'ylar ko'ringlar, haqiqiy judayam udar ekan. Bularni ko'p cho'zib o'tirmasdan narxini aytaylik aka. Tas Ular narxini, Nurullo. Ha. Ular narxini hamma 10 talarni oldim desa, 10 ta Samarqandgacha bor, Samarqandgacha. 5 Samarqand millionga o'tib beraman ularni. Akalar, Samarqandgacha 5 milliondan kami bor ekan. Tez aloqaga chiqib, xudo xohlasa hammasini bir kishi olib qo'ysa yutadi bu qo'ylarni. Haqiqiy. Tanlab olishga ayting aka bularni endi. Bir donasini ayting. 5 milliondan tanlab olishaveradi. Akalar, 5 milliondan tanlab olar ekansizlar. Qo'shilmaydi, 5 milliondan tanlab olishaveradi. Buni qo'ydi qarang. Hech qayda 5 millionga bermaydi mana shu qo'ydi. Akalar mana. Buni qo'y dumbasi hammasi ochiq dumba so'raganlarga. Birorta yopig'i yo'q ekan haqiqiy mana. O'ta ham go'zal ekan. Bemalol aloqa chiqinglar. Xudo xohlasa ishlaring bitadi akalar. Arzon оптом chi joyidan. Оптом iga o'tib berasizmi aka bularni? Оптом iga o'tib beraman. Telefon qilishsin. 100 ming emas, 200 ming, 200 ming o'tib beraman men. Akalar, оптом iga 200 ming so'mdan kam ekan. 4 million 800 ming so'mdan оптом iga 10 tani oldim aka deganga Samarqandgacha o'ylashmaysiz доставка ni. Bo'ldi aka. O uzoqroq bor, Qashqadaryo, Buxoro tomonlardan bor. Ha. Agar telefon qilsa 5 million yetkazib beraman bularga. Akalar, uzoqqa bo'lsa 5 million so'mdan ekan. O'zbekiston bo'ylab yetkazib beraman 5 million. O'zbekiston bo'ylab доставка xizmatlari bor ekan 5 milliondan 4 million 800 ming so'mdan Toshkentgacha aloqa chiqaringlar. Bitta ikkita olganga ham sotaveramiz. Bemalol telefon qilinglar, ishlaring bitadi. Mana akalar, qo'ylar o'ta ham zo'r. Aloqa chiqaringlar, biz keyingi partiyalarga o'tamiz. Akalar, keyingi partiyamizga ham o'ta ham noyob o'sha qo'ylar sheriklari ozgina kichikroq variantlari chiqibdi. Mana akalar, qo'ylar hammasi udor ekan akalar. O'ta ham zo'r sog'lomdan so'raganlar bemalol aloqa chiqaringlar. Xudo xohlasa ishonchli joyidan, оптом chi joyidan. Mana qo'ylar yurishini qaranglar. Haqiqiy bir-birini surib yuboryapti, surib. O'ta ham zo'r ekan. Kallalari hammasini tikka, почти. Mana dumbalar ochiq dumbadan, birortasiniki yopiq emas akalar mana. Qo'yni qaranglar. Soni nechta aka bular? Bular soni 12 dona. Soni 12 dona. Ha, yosh oylik 11 oylikka beraylik bo'ladi. Yosh oylik 11 oylik atrofida aka. Ha, beraveraylik. Bo'ylari o'sha 75 plus plus Mana qo'yni ham dumbalari razizlar. Tepagacha yegan haqiqiy akalar, mana qo'yni ham qaranglar. Ochiq dumba hammasi. Hammasi qilib turib olyapti. Havo issiq bo'lsa bular zo'r chiqadi ekan, ular videolar ham. Haqiqiy tagi ham sirpanchalarga akalar. Ular yaxshalik bo'lmayapti. Telefon qilish olsin. Mana Chiroyli videoni qilib beramiz. 2 3 ta. haqiqiy zo'r ekan. Yerga yotib yuribdi, yiqilmasin akalar, qo'ylar hammasi mana qo'ylar terib qo'ysanglar haqiqiy go'zal ekan hammasi. Yosh oylik 11 oylik soni 12 dona. Soni 12 dona ekan akalar. Bomba qilib beraman, ular bo'ladi. Narxini o'ta arzon qo'yib beraman deyaptilar akalar mana. Bomba qilib qo'yib beraman, mana shu qo'ylarni olibsi bormi? Qo'yni qara. Bolam hazillagan qo'ymasin bular bular. Go'zal ekan, ha. Qo'yni qarang. Toza tojik paroda bular. Toza tojik Yungini paroda qarang. ekan. Yungini qaranglar, haqiqiy. Maza qilib beradigan qo'ylar ekan buni aka, to'shini qarang. Hammasi bir xil bular bo'ladi. Hammasi go'zal aka, xudo xolasa. Akalar Shuni telefon qilishadi, ishlarni bitiramiz obunachilar. bo'ldi, xudo xolasa. Qiziqqanlar aloqaga chiqinglar. 24 soat bemalol. telefon ishlaydi. 12 oldi, 1 oldi telefon qilmay deyish yo'q. Telefon qilishadi, telefon olamiz. Bo'ldi aka, narx qancha buni aka? Buni narxi Nurulloh. Shuni telefon qilgan odam bor turing. Samarqandgacha 4,5 milliondan yetkazib beraman. 4,5 milliondan optimga ketaveradi. Optimiga. Akalar, 4,5 million so'mdan 12 donasi optimiga bir joyga ketaverar ekan. Xudo xolasa. Nurulloh 4 700 ming. Akalar, bir dona olganga rasxodiga 200 ming so'rashyapti. Ochig'ida rasxodiga. Ha. Metan yo'q, metan mana propan beribman. Haqiqiy akalar, shopirlar ham haqiqiy qimmat bo'lib ketdi. Endi ularni ham tushunish kerak, nimagaki benzinda propan har baloni qilib iloji yo'q olib borib berishyapti. Hammamizning maqsadimiz tirikchilik akalar. Bemalol Bemalol uyaltirmaydi, aloqaga xudo xohlasa. Xudo xohlasa Uyaltirmas uyaltirmas ekan. qo'ymasda bo'ldi. Obuna. Soni 16 dona ekan. Qiziqqanlar bemalol aloqaga chiqib, qolgan ma'lumotlar telefonda hamma yo'g'ini beramiz akalar. Bemalol aloqaga chiqaveringlar. Bitta ikkita olaman degan ham. Zo'rlarni chiqarib beramiz. Pul arzon. Bundan ham zo'rlari bor ekan akalar. Ikkita 4,5 milliondan chiqarib beraman dedim-ku. Oxirigacha ko'rishsin. Bo'ldi aka, gap yo'q. Mana Akalar. o'sha ikkalasi. Mana 4,5 million laviz qildik, mana biz chiqaramiz akalar. Qiziqqanlar aloqaga chiqinglar bemalol. Ikkalasi ham o'ta ham udar ekan akalar. Mana turishini qaranglar. O'ta ham jonivorlar. Haqiqiy yem hashakka kirib qolganmi aka bular? Maza qilib kepaklar urib yotibdi jonivorlar. Urib yotibdi kapaklar akalar mana. Turishini qaranglar. O'ta ham go'zal ekan haqiqiy. Qo'chqorim sog'lig'im bular aka. Ikkalasi ham sog'liqcha. Akalar ikkalasi ham sog'liqcha. 4,5 millionga akalar to'g'risi tuzukroq bitta sog'liq ham ololmayapsizlar ochig'ida. Buni ikkitani ham boqib qo'ying. Hademay katta bo'lib qoladi mana shular. 2 oy 3 oy boqsangiz bittasi bekor qoladi akalar. Bemalol aloqaga chiqinglar. 4,5 millionga vodiy bo'ylab dastavkasi bor aka bular. Ha, vodiy bo'ylab bekorga beramiz. Vodiy bo'ylab dastavkasi bor. Toshkentga 4 million 600 mingga ketaveradi. Toshkentga 4 million 600 ming so'mga ketaverar ekan. Boshqa joylarga Samarqandga 4 million 700 ming. Samarqandga 4 million 700 ming. Akalar aloqaga chiqinglar bemalol. Xudo xohlasa mana o'ta ham go'zal ekan. Tikka dumba ikkalasi ham. Allaqayda qo'ymas ekan mana. Aloqaga chiqinglar. Qo'ylar ham bor-u, yosh. Birinchisiga tuqqan, ikkinchisiga tuqqan. Gap yo'q aka. Xudo Qarimas xohlasa ularda. Xudo xohlasa maza qilishadi. Akalar mana oq bulutidan so'raganlarga qora quloq zotli qo'ylardan o'ta ham ko'p ishqibozlari. Bu nimaga o'zim ham ishqibozman mana shu qo'ylarga mana qo'yni yurishini qaranglar. Kastalar o'ta ham chiroyli ekan mana turishini qarang. Haqiqiy go'zal ekan aka, xudo xohlasa. Ha, maza qiladi. Ekazaga bunisi. Bunisi ekazak bular. Birinchisiga tuqqan. Akalar mana bunisi ekazak ekan. Ekazak birinchisiga tuqqan. Birinchisiga bolalar degan. Narigisi ikkinchisiga tuqqan. Narigisi 4 tisha ikkinchi bolasi. Telefon qilishadi, tishlarini ko'rsatib beraman aka mana shu. Bo'ldi aka, gap yo'q, xudo xohlasa. Qo'ylarga qarang, yurishini qarang, turishini qarang. Haqiqiy yem bersang mazza qilib charchaqlar chiqaradigan qo'ylar ekan, haqiqiy. Akalar issiq choy damlab olib, maza qilib boqadi bo'ladi, tevasi. Buni qo'y haqiqiy yoshagan akalar, birinchi bolalarmi? Birinchisiga ikkita tug'ib bergan bo'lsa, 5 yil, 6 yil xotirjam xizmat qilaveradi akalar sizlarga. Kambag'al bo'y qiladigan variantlardan. Haqiqiy narxini ham arzon qo'yib berasizmi bularni? Bomba qilib beraman, Nurulloh, bomba. Bo'ldi, gap yo'q aka, xudo xohlasa. Bu qo'ylarni ham buni sovuqda qiynab o'tirmaymiz biz oshiqcha, ochig'ida. Narsani yoshi qanaqa dedingiz yoshini? Bunisi 4 tish. Bunisi 4 tish. Ikkinchi bolasi. Mana bu qo'y o'zini alohida olaylikchi. Bo'yi necha chiqadi? Bo'yi Nurulloh bu 85 plus. 85 plus ham qaranglar, o'ta ham zo'r ekan, haqiqiy. Akalar, biz endi iloji sotamiz, savdogarmiz. Bemalol aloqaga chiqinglar. Narxini ayting buni o'zini. O'zini aytaman, jubini aytayim bular buni. Oldin o'zini ayting, keyin Buni jufini o'zigami? aytasiz. Ha. Uni 10 millionga доставка ham Samarqandgacha qilib beraman, Nurullo. Akalar, 10 million so'mga доставка Samarqandgacha aloqaga chiqaveringlar bemalol. Xudo xolasa narxini yana ozmoz kelishamiz. Telefon Ha, qilinglar. telefon qilsa Narigisi qancha narigisi endi? Ha, bunisini olishsa, Nurullo, Ha. 11 millionga доставка sini bor-u. Qashqadaryogacha qilib beraylik. Akalar, Obuna Qashqadaryogacha. Qashqadaryodan ham bor, ha. 11 million so'mga ekizak qo'yamiz. Buxoriyski so'raganlar aloqaga chiqinglar bemalol. Xudo xolasa. Agar Nobodonda, Nurullo, ikkalasini olaman deyishsa bor-u. Ha. Samarqandgacha yetkazib beraman 25 millionga. 20 millionga yetkazib beraman. 20 millionga Ha. akalar adashib Odam ketdilar. adashadida. Haqiqiy mana sovuqda odam emas bu. Ko'ryapsiz. Ular qiynamaylar deb aytyapti xolos. Pastasi narxini ham, Nurullo. 21 millionga. Yo, 20 millionga mayli, Samarqandgacha og'izdan chiqib ketdi endi, Nurullo. Bo'ldi akalar. 20 5 ta qo'y, ya, Nurullo. 5 ta qo'y 20 millionga. Bemalol aloqaga chiqib, tez aloqaga chiqib oldim denglar akalar. Xudo xolasa videoni oxirigacha ko'rganlarga rahmat akalar. Xudo xolasa qo'ylar o'ta ham zo'r ekan. Bitta Tyanshan qo'chqoramiz ham bor dediku, iloji chiqarib beramiz. O Tyanshanni ham qurrada ko'rsatib ko'ramiz a. Xo'p. Akalar, aloqaga chiqaveringlar. Ha, bemalol aloqaga chiqaveringlar. Qo'ylarimiz hammasi sotiladi. Akalar, qo'chqor ishqibozlariga mana Tyanshan qo'chqorimiz zotiga sotiladi, xudo xolasa. O'ta ham zo'r. Bo'yi 95 plus, xotirjam chiqaveradi. Bo'y o'lchangan videolari ham bor. Xudo xolasa qo'yimiz sotiladi. Narxi 8,5 million, O'zbekiston bo'ylab доставка xizmatlari bor. Mana o'ta ham go'zal, kattasidan so'raganlarga bemalol aloqaga chiqaveringlar. Xudo xolasa qo'yimiz sotiladi. Endi tashqariga chiqaradigan tashqari sovuq, keyin mana shu qo'y ta xullas tashqaridagi videosi ham bor, tashlab beramiz. Aloqaga chiqaveringlar bemalol. Xudo xolasa mana. Mana akalar, bu yerda bo'g'oz qo'ylarimiz. Hamma yo'g'i bor. Aloqaga chiqaveringlar. Xullas kalom qo'ylarimiz seroq.